Сколько лет я спорил с судьбой ради. Shohim, shohim, sho'x xabar. Qanday xabar yana? Qizingiz o'zining Instagramga har xil rasmlarini qo'ymoqda. Nima? Qanday rasm? Ko'rsataymi? Ko'rsat. Mana bunday. Nima? Sening qanday hadding sig'di? Yo'qol! Shohim, men mushugingizni to'sib keldim. Ehtiyot bo'l, erkak. Alo. Ha, Sabinaxon. Qanaqa kiyimda yotibsiz? Rangi qanaqa? Video tashlang, video. Shohim, shohim, sho'x xabar. Ha, yana qanday xabar? Saroyingizga nomzodlikka ikkita shahzoda kelibdi. Chaqirtir. Chaqiraymi? Ha. Kelinglar, galudlar. Keyinroq tashlang videoni. Shohim, tanishing, o'ng qo'limda fransiyalik Pol Pogba. Chap qo'limda esa rossiyalik Nikolay. Taksi bo'lgan oldin. Bular ne sababdan mening saroyimga qadam bosishgan? Manga qarang, shohim, qizima uylangani avval julon beraman degansiz-ku. Bitta havval uchun kelibdim bular. Yo'q, undan tashqari 36 oy bo'lib to'lasha beraman degansiz. Ot kallasicha bonuslari ham подарка qilyapsiz, ey. Ha, unda mening bitta shartim bor bular uchun. Qanday shart? Shohim, bularga nechun bunday shart berdingiz? Bular bundan ham ko'piga loyiq. Vilat Avtocityda joylashgan barcha haval mashinalarni tozalab chiqsinlar. Men shunday oyday qizimni u yalang oyoqlarga bermayman. Shohim, menga qarang. Shu qizingizni menga bermaysizmi? Bo'ldi, vazirjon. Salla. Man qizim sallara o'yinchoqmi, ha? Знаю, это было нельзя. Все.